Assalomu alaykum maktab obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz Farg'ona moshina bozoriga yetib keldik. Xudo xolasa bu hafta Farg'onadan chiroyli video tayyorlab, moshinalar narx-navolarini tanishtirib o'tamiz. Ko'ringlarchi, qani bundan oldin Namangan ko'rsatdik, Andijon, Qo'qonni ko'rsatdik, Norinni ko'rsatdik. Solishtirib ko'ringlar, qaysi biri ma'qul kelsa, nomerlari aytib o'tiladi egalarini. Sirasi telefon qilib bog'lanarasizlar. Hozir ko'rib turgan moshinalar 2021-yil ishlab chiqarilgan 3-pozitsiya Gentra, ancha-muncha navrotlari bor ekan. Ko'ryapsizlar, oldiga amerikankalar qo'yilgan ekan, charm qo'yib yumshoq balon. Yana nimalar qilgansiz? Orqasiga ham qo'yilgan optrik. Orqasiga optra, tonirovka. Krasiyasi qanaqa aka buni? Kraska tozda, yurgani qancha bo'ldi? 92 ming yurgan mashina. 2021. 2021, o'zim nomimda. O'zingiz nomingizda, hujjatda muammo yo'q. Hujjatda muammo yo'q. Narxi necha pul mashinani aka? 16800 tushib beramiz. 16800 kelishiladigan joyi bor. Savdosini faqat naqd pulga qilasizmi yo kelishaverasizmi boshqa to'lov usullari bilan? Faqat naqdga. Telefon raqamingizni bering. 90 kodi bilan 407 02 91 91 telefon qo'linglar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarini o'zlaridan olinglar. Buni aka savdosini naqd deyapsiz. Bir bermagansan aytib qo'ysak bo'ladimi, hisobini chiqarib telefon qilasiz. So'rashdimi, ertamanda qiziqqanlar bo'ldimi? Hech kim savdo bo'lmagan. Hali savdo bo'lmadi, chunki ertalabda turibmiz, bozor ham endi boshlanyapti. 2021-yilga 3-pozitsiya Gentra'ning salonlarini ko'rsatib qo'yamiz. Aytib o'tilganidek 4 ta charm qo'y. Demak, 4-chi pokoleniya gaz salonga biola akvaprint qilingan ekan, o'zini radnoy chek bo'lib, polig bor mashinada 97 ming yurdi deyishyapti. E'tibor berasizlar, o'rindiqlari, oynalari qiziydiganidan ekan. 1-2021 ko'rish arzimikan. Pol ochildi. Mana yuztalik temir metan, 4-chi avlod deyilyapti gazlari. Kraskasi toza deyilyapti. Narxi 16800 mi? 16800 kelishiladigan joyi bor. Albatta bu sotilish bahosi emas, savdolashiladi. Ishki bozlari aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanarasizlar. Nomeringizni berdik. Telefon qilaverasizlar. Gentra ha deb yangilarini chiqarolmasdan sal yili pastrog'ini chiqaring deganlarga, mana 2014-yilgi Gentra navrotligidan ekan, ancha-muncha navrot qilib qo'yilgan ekan. Hozir mana shular bir qator aytib deb tanishtirib o'tamiz. Aka, buni yurgani qancha bo'ldi? 187 ming yurgan mashina. Kraskasi qanaqa buni? Davlatim otam, jannatim onam ko'rinishida Qur'oni Karimda eng go'zal holat konvertli Qur'oni Karim qo'yilgan arabcha o'zbekcha tarjima, tafsir va muallim usoni qo'yilgan naburlarimizni 100 ga yaqin katalogdan tayyorladik. Aziz do'stlar, siz musofirda bo'lsanglar, shunaqa go'zal holatda manzilingizga O'zbekiston bo'lib yetkazish komandan sizlarga taklif qilamiz. To'lovlar kart orqali amalga oshirish imkoniyatlari bor. Bizda shunaqa ko'rishingiz mumkin. Arabcha o'zbekcha tarjima, tafsir va Qur'oni Karimning gol tilining ruchkali Qur'on qo'yilgan va ota-onangiz uchun do'ppi, ro'mollargacha tagi qismida jay namozlari bor. Naburlarimizga shoshilinglar, aksessuari cheklangan. Gazga aka, o'zimiz qiyamiz, issiqda turgan 2 yil minilmagan mashina, kuygan kraskasi, kapot bilan qanotni qilganmiz. O'zi bilinib turibdi. Qanotingizning tepasi bilinib turibdi. Ne, mana kapot bo'lgan. Kapot bo'lgan. O'sha nimani hisobiga bo'lgan. Qo'yan joylar tozami? Ha, toza. Ustalar bo'lsa tekshirib olinglar. Yurgani qancha dedingiz? 187. 187 ming yurgan. Gazlar bormi? Gaz 4-chi pokoleniya, 3 sulo shunka qilingan. Avtopilotlari ulangan. Motor hadovi yaxshimi? Xarajat yo'qmi? Xarajat yo'q. Nimalar qilingan? Faralar ko'ryapti, o'zgartirilgan. VOS-ga qo'yilgan ekan. Razmeri necha diskani? 15. 15 VOS-ga qo'yilgan. Shirokchidan uje bilinib yo'g'on bo'lib turibdi. Salonda ham bir qancha o'zgarishlar bor ekan, hozir aytib ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi aytib o'tganda mana shu kapot bilan krilovda ekan. Balon mana 15 razmerli VOS-ga diskka balon holatlari yaxshi, yumshoq balon. I pult bor mashinada, orqa o'yinida tonirovka. Salonga e'tibor berasizlar. Mers rul qo'yilgan, Mers dini, Pioner magnitofon, ko'ryapsizlar, Mers bar. Bu originallardan ekan, bar ham ana yasab ko'pchilik yasab qizikandan yasab chiqadi, unaqa emas ekan. Xullas, sedena e'tibor berasizlar. Gazini regulyatori bu yoqda. Yuztalik metan. Orqa oldi butun, kalta yo'q-a. Xohlasa tekshirib olaveradi. Bemalol ichki bozori bo'lsa kerak, tekshirib olaveradi. Orqaga mers fara qo'yilgan, stop oldi nima qilingan? Orqani ko'rsatdik. Tanib yo'llar.
Fakat oldiciladı mı? Ama oldiciladı. Bitti okuyun değil mi olsun? Kanıttım. Bitti buraya ne? Tormuz da yazıp durup. Herkes deneyeli. Ulanca. Tom İlhaması. Orpa oldu. Balık sileneği kötü ağırlık şu adam abi. Balık sileneği kötü ağırlık şu adam. Ya kötü ağırlık şu adam. Hafta pilotları ulan ya. Ama yok ulan ya. Bunu ne yapın eski ulan daki? 13.500 kârı var. 13.500? Adam nasıl öykü var ama neyse. 2.10 tur gelmiş ne kadar oraya demeliydi de. Aha. Ali oz 1 minit aka. Ha, 10 qancha deysiz narxini? 13.500 kami bor. 13.500 kami bor kelishlari. Ha. 13.500 beramiz. Nomringizni ayting. 93lik 93 kod bilan 889 889 7477. 7477 aloqaga chiqib olasizlar. Do'stlar, Gentr ishki bozoriga Farg'onaga ko'ringlar, 22-yil ishlab chiqarilgan Gentr. Xo'p, mexanika to'g'a bu. Mexanika, birinchi pozitsiya. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraska toza. Yurgani qancha bo'ldi? 8000. 8000 probeyda. Texnik holatlari yaxshimi motor, hadavoy, korobka? Xarajat yo'q, xudo xolasa. 8000 yurgan mashinaga endigina. Kraskasi ham toza ekan. Daje orqasi odam chiqmadi deyapsiz. To'g'ri, buni narxi necha pul endi? 15000 kami. 15000 kelishiladi. Kami bor kelishiladi. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 90lik 90 kodi bilan 556 556 11 16 11 16 ga telefon qilib, to'liq batafsil ma'lumotni egalarini o'zlarini ola olasizlar. Aytib o'tilganda 2022 yil diskasiga e'tibor berasizlar, boshqacha bir diskga qo'yib qo'yishgan ekan. Razmeri 16 ekan. Salonni ko'rib o'tamiz buni. Mana bez magnitofon, o'rindiqlari qizish, tugmasi bor, lekin real qizidimi yo'q bilmadim. Tonirovka tortib qo'yishgan orqa oynaga. Oo, suvlari. Buni yurgani 8000. Videovalda aytdik, narxini aytdik, nomerlarini aytdik. Oralarda ishki bozori bo'lsa telefon qilib bog'lana olasizlar. To'g'ri, buni so'rashdimi, qiziquvchilar bo'ldimi? Hech pul bermadingiz. 14300. 14300 ga bermadingiz. O'shani tepasida kelishlari. Bozoringiz bo'lsin. Gentrani qorasidan so'raganlarga mana Farg'ona mashina bozoridan 2020-yil ishlab chiqarilgan qora 3-chi pozitsiya Gentra. Krasiyan toza dedingiz. Petnor rektorka ham yo'qmi? Yo'q. 130 ming yurgan. Motor hadovi yaxshimi? Xarajat yo'qmi? Oppa. Texnik holati yaxshi deyapti. Xo'p, gaz qo'yilgan, 4-chi paket emas, italyanski gaz qo'yilgan. Bu salafan yura qo'yilgan, nima u? Paraniki. Keramika qilingan. Keramika qo'yilgan ekan mashinaga, qoraga qilish kerak do'stlar, qora minsiyalar. Xo'p, pulti bor, oynalari qizilyondan ekan, balon holatlari yaxshi. Tonirovka bor. Salonni ko'ringlar. Assalomu alaykum. 131 ming km yurgan, 0.7 rasxod ko'rsatyapti. Bu yoqda mana avtomat korobkasi, o'rindiqlar qizdirish tugmachasi, gazini emulyator turibdi bu yoqda. Ruxsati bormi aka tonirovkasini? Bor, bor. Tonirovkaning ruxsati bor. Demek chexol bilan oyoq tagiga ko'richcha solib qo'yilgan. O'z gazlari kraska toza deydi. O, dvaynoy va rezinka ham. Voy, o, trainoy aka. Mana ko'ringlar o'zi orqalarini. Aka, buni narxi necha pul endi? 16.5. Kami bor kelishiladi. Savdosini qanaqa qilasiz? Variant batta bera olasizmi? Faqat naqdga. Telefon raqamingizni berasizmi? 99lik. 99 kod bilan 655 655 0707. 0707. Telefon qilib egalarini o'zlariga bog'lana olasizlar. Gentrani yili pastroqdan so'raganlarga mana 2016-yil ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Gentra JK2 bu.
42 svetda. Ha, yurgani qancha bo'ldi aka buni? Qancha? 155 ming yurgan mashinaga 3-chi avlod metan gaz qo'yilgan, konditsionerlari bor. Motor xadovlar yaxshimi aka? Xarajat yo'q-a? O, tagida motor zashniklari ham bor. Sportchasi qayerda dediz? Orqa eshikni pastida. O, moldingni pastidami? Xo'p, balon holatlari yaxshi ekan. Yumshoqmi bu? Yumshoq balon. Otponiyada tonirovka, salon. Xo'p, mana chexollari. Monitor qo'yilgan mashinaga. Bu yerda mana o'rindiqlarni qizdirish tugmachasi, gazni emulyator turibdi. Xo'p, video registratori yechib olib qo'yilibdi. Hamma qaga yashitibdi bu akalar. Mana 1K16 degan joy turibdimi, o'chib ketibdi. Mana ustali gaz. Antenalar. Shumkami? Polni shumka qilingan aka. Narxi necha pul aka bu 16 ni endi? Sidi nasi edi? 11 mingdan o'tamizda. 11 yarim ming kami bor kelishiladi. Variant batareya qila olasizmi? Naqqa? Telefon raqamingizni yozing. 90 90 kodi bilan 535 95 96 95 96 telefon qila olasizlar ishqibozlar. Qancha bermadiz bugun? Endi so'rashyapti, ha. Endi menga pasi so'rashyapti. Bozoringiz bersan aka. Gentler ishqibozlariga Farg'ona mashina bozoridan navbatdagi gentlerlarni ko'rsatib o'tamiz. Ikkita oppoq svetli gentler bor. Xohlasanglar birinchi paysa, xohlasanglar uchinchi paysa lukligidan. Hozir mashinalar tanishtirib o'tamiz. Bu 2020 deyapti. Yurgani qancha bo'ldi buni? Yurgani 108 ming. 108 ming yurgan mashina. Kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Motor hadovi yaxshimi? Xarajat yo'qmi? Kraska toza, 108 ming yurgan, 2020. Balon holatlari yaxshi, mana ko'ryapsizlar, balonlarda chiqmi yo'q, yumshoq balon-a? 4 yumshoq balon. Bu zavodskoy gazlikdanmi? Demek mashina zavodskoy gazlikidan ekan do'stlar. Mana o'rindiqlari qiziydi, mexanika korobka, konditsioner bo'ladi bilasizlar. I mana u gazi ham zavodskoy bo'ladi. Hozir ochib ko'rsatib qo'yamiz. Chexol poliyari bor ekan. 2020 ni o'zimi yo 1920 mi aka bu? 2020 ni o'zi. Xo'p. Mana gaz zavodskoyda mana bu yoqda ham bo'ladi, mana ko'ryapsizlar. Ikkala tarafda ham ulangan joyi bo'ladi. Bittasi xavfsizlik jihatda qilingan narsa bo'ladi. I mana shularga ham e'tibor bersangiz, qanaqa holatda qo'ygani bizga o'xshab, ana uni ustida bo'lmaydi bu. Xo'p, buni aka narxi necha pul ko'raveringlar aka? 13300 so'rayapti aka, tushib beraman. 13300 so'ralishi, kelishiladigan joyi bor. Variant, barter qanaqa bo'ladi aka? Variant yo'q, bank yo'q. Haqqa sotiladi. Telefon raqam beramizmi? Telefon raqam bor aka. Pullar bank yo'q, variant yo'q dedi-yu, lekin 10-15 kun ichida qilib berilsa 20 kungacha kutilaveradi. Aha. Nomer 91-124-72-95. Ishqibozlari eshitilgan bo'lsa, agar telefon qila olasizlar. Aka, 3-chi paysa minaman desalar, 3-chi paysasi ham bor ekan akalarni. Buni yili qanaqa edi? 20 bu. Bu ham 20. Demak, bir xil yil ishlab chiqarilgan, faqat pozitsiyada farqi bor. Bu avtomat korobka. Bunda ham 4 ta yumshoq balon, yangi holatda. Kraska tozami bu ham? Kraska toza, shunga qilingan, kurgavoy tonirovka. Shunga tonirovkaga ruxsati bor. Tonirovka ana polichexol qilingan. I yurganini qancha dedingiz? Yurgani 100 ming. 100 ming. Deyarli bir xil ekan hamma ma'lumoti. Narxi necha pul buni? Bu narx 15500 kelishiladi. Nomeringizni bitta o'z qaytarib qo'ying, qattiqroq ayting. 91-124-72-95. Ushbu bozor telefon qilib bemalol bog'lana olasizlar. Bozoringizlar bersin. Qora 3-chi paysa Gentra'ni 2022 yil ishlab chiqarilgani do'stlar. Ko'ringlarchi, mashinani hozir yangi bitta tanishtirib o'tamiz. Agar oralaringizda shunaqa yangisidan qidirib yurganlar bo'lsa, hozir ma'lumotlarini, nomerlarini aytib o'tishga harakat qilamiz. Aka, buni yurgani qancha bo'ldi? 16 ming yurgan. 16 ming yurgan. Yumshoq pakelini metani bor. 4-chi pakelini metani, yumshoq balon qo'ygan ekansiz. O'zi redline ekan zavod. Zavod redline. Ko'raylik monitorlarni. Mana do'stlar. Xo'p, kraska tozami aka? Kraska toza. Kraska toza. Bir nimalar qilmaganmiz bunga, oynalar qiziydigandan aka. Yuqoridalik 3-chi pozitsiya. Xo'p, salonda ko'ringlar, mana oyoqdagi ko'rik, qolgan ham yuqoridagi holatda turibdi. Mana bu yerda o'rindiqlar qizilish tugmachasi, Bluetooth magnetofoni, 16 mingdan oshiqroq yurgan ekan mashina.
Bu işe zavodskoy Redline deyildi yaptı. Ben şu balon diskası itibar veresler. İyi balonları yenge halatdayken. Gaz torunç paketini koyuluyor. Arkasını açıp yürümeyin. Yenge maşin iki alesiyle anlaştırdı. Vaktiyle uğurlamayla başakamayla. Prosta yenge aylantırıp ağzı. Narkına ağzı. Tanıştırıp ötemiz bunu. Hop. Narkı ne iş bulak ya bunu? 18.000 kami bor kelishiladi. Yaxshi. Uje kimga qanaqa bilmadim. Agar biz eskidan kuzatayotgan bo'lsanglar, uje sal narx tushganini ham sezishingiz mumkin. Yaqinda ham 18.5 ming ish variyati bo'ldi. Bunda mana tayyor yumshoq balon gazlari binasalari bor holatda 18 ming kelishamiz deyapti. Albatta bu 18 ming ham sotilish bahosi emas. Tagor qilinadigan joy kelishiladigan joyi bor. So'rab ola olasizlar. Keyin tayyor krediti ham bor, xolasa. Xohlasa kredit bilan ham beriladi. O'z kreditdan tashqari aytdingiz-da, to'g'rimi? Bu o'z kreditdan tashqari. Yo'q, yo'q berish holatingizda 18 ming kami bor deyapsiz. Agar o'zim oy-moy to'lab zo'r olaman desa, qanaqa bo'ladi narxi? 14 ming beraman, qolganini o'zi. Nafalora. Demak, katta emas ekan. 50 million chiqadi. Oldindan to'lab yuborilgan o'zimiz mashinadagi. Ha. Oktyabrda olingan, kattaroq qilib to'lab yuborilgan. Telefon raqam beraylikmi? 90 kodu bilan 633 87 86 telefon qilib olasizki bozori bo'lsa agar. Aka qiziquvchilar bo'ldim, bugun qancha bermadinglar? Hali savdosi bo'lgan endi keldi. Hali savdo bo'lmadi. 1-2 bozor 17 deb bermaganmiz aka. Aha, tushunarli. 17 dan tepasida kelishlar naqa. Hozir jentera chiqara olmasdan Lacetti ham chiqaring deganlarga mana Lacetti 2010 yil ishlab chiqarilgan mashina Farg'onadan ko'rsatyapmiz. Nechinchi pozitsiyasi aka bu? 1-2 qilingan. 1-2 qilingani 2010 yil ishlab chiqarilgan mashina. Yurgani qancha dedingiz buni? Balonlari yaxshi holatda ekan. 143 ming yurgan. Kraskasi qayerlarida? Kalinka karniz petnoz. Kalinka karniz petnoz deyilyapti. Malibu bir rol. Yoqqa e'tibor berasizlar, mexanika korobka, gazini emulyator turibdi. Ko'ryapsizlar. Chunki hammi? To'rtta charm qo'l. Yangi balon bo'lsa. To'rtta yangi balon. Gaz metan 100 zapravchigi orqada. Narxi necha pul aka buni? 9.5 kami bor kelishiladi. Variant barterchi. Barter bor. Barter bor, variant yo'q. Telefon raqam beraylikmi? 90 kodi bilan 632 32 38. Telefon qilib bog'lana olasizlar. Do'stlar, jentrani yili pastroqdan so'raganlarga mana Farg'onadan navbatdagi jentra 2014 yil ishlab chiqarilgan, birinchi paytda yevro variantdagi jentra. Bilasizlar, 1 yevrolar avtomat korobka bo'ladi. Qaq hozirgi kunda chiqayotgan jentralar singari 3-chi paytda bo'lib chiqyapti hozirgi kunda ham, lekin bezluk bo'lganda bu ham bezluk, lekin avtomat korobka bo'ladi i diskasi prostoy bo'ladi. Xo'p, buni aka kraskasi qanaqa? Kraska oldida o'sha rixtovkasi bor, orqa bagajda petnosi bor. Orqa bagajda petno, oldida rixtovka degan zo'r ko'rinib turgan joyimi? Farani oldi, videoda ham bilinib turibdi, o'sha yerda rixtovka joyi bor ekan. Xo'p, orqada petno. Yurgani qancha bo'ldi buni? Aka 70 ming bo'ldi. 70 ming yurgan mashina. Libosda tekshirib olaveradi. Demak, bemalol kompyuterga kuzatish uchun ko'rsatib olaveradi. Narxi necha pul mashinadan aka? 12.5 dan tushib beramiz. 12.5 ming kami bor kelishiladi. Telefon raqam beraylikmi qiziquvchilarga? 90 633 87 86. Ishq bozor telefon qilib bog'lana olasizlar. Sizlarga salomlar. Demak, mashinada propan, balon holatlari yaxshi. Pulti bor, orqa oynasida tonirovka, chexoli bor, oyoq tagida ko'rigi bor. Qancha deb yurganini? 70 ming yurgan. Ko'rib turganingizdek, avtomat korobka. O, mana antiradarda qimmat olib qolinadimi bu? Videoregistrator berilaveradimi? Ha, u videoregistrator qolaveradi. Kabelini tortib yurmaysiz. Gazga e'tibor berasizlar, 4-chi paketini o'sha hidi chiqmaydigan propandilar bor, ko'rsatib qo'yib yuboramiz. Hop. 48 talik deyishadi, lekin 42 litr sig'adi. Shunaqa 42 litrlik propan tabletka balon. Ana qo'ldan qo'yish uchun mana shlankalari ham bor ekan. Qo'ldan ham tomoshani olib boramiz.
Petno dediniz maşetmi? Yo, bu aytilmagan. Rektor. Metta petnosi bor. Bundan tashqari mana shu yerda petno bor. Bular chiqib ketadi bu rektor. Tortadimi vakumda? Vakumda chiqadi. Qancha dedingiz narxini? 12.5 mingdan tushib beraman. 12.5 ming. Kelishiladigan joyi bor, aloqaga chiqa olasizlar.